Biz hozir Toshkentning tarixiy markazidagi mashhur Xasti Imom majmuasining qoq o'rtasida turibmiz. O'ng tomonimizdagi mana bu bino O'zbekiston musulmonlari diniy idorasining ham kutubxona va ham muzey hisoblanadi. Ushbu binoda bugun tarixda birinchi marta musulmonlarning muqaddas kitobi bo'lmuş Qur'oni Karimning eng qadimgi ikkita nusxasi, Usmon mushafi yoki Usmon Qur'oni va ham demak kattalangar Qur'oni nomi bilan bilingan 8-asrda mintaqamizda ko'chirilgan Qur'on nusxasi namoyishga qo'yilmoqda. Usmon Qur'oni tarixini yaxshi bilasiz. Demak, 14-asrda Amir Temur tomonidan Samarqandga olib kelingan va keyinroq o'tgan asr boshlarida, demakki, Rossiya podshosining, o'sha Chor podshosining buyrug'i bilan Rossiyadagi muzeyga olib ketilgan Sankt-Peterburgga, keyinroq demak musulmonlarning talabi bilan Toshkentga qaytarilgan o'sha qadimiy original Usmon Qur'oni nusxasi. Bu Qur'onning yonida birinchi marta Katta langar Qur'oni 8-asrda ko'chirilgan bo'lishiga qaramasdan, nisbatan keyingi asrlarda, xususan o'tgan asr boshlarida kashf qilingan, topilgan va uni tadqiq etish ishlari hanuz davom etmoqda. Xuddi shu binoda, demak, bugun birinchi marta asosan xorijlik mehmonlarga, xorijlik ekspertlarga namoyish etilmoqda. Biz biroz avval bino ichkarisida bo'ldik va u yerda ham Usmon Qur'oni va ham o'sha kattalangar Qur'on nusxalarini tomosha qildik. Afsuski, ularni, bu noyob Qur'on nusxalarini tasvirga olish, suratga olish mumkin emas ekan. Buni ko'rsatish, sizga namoyish etish imkoniga ega emasmiz. Demakki, orqamizda bir vaqtning o'zida Islom sivilizatsiyasi markazi binosining qurilishi nihoyasiga yetmoqda. Xabaringiz bor. Bu 2 yil avval, demak, prezident Shavkat Mirziyoyevning o'sha ma'rifatli Islom degan tashabbusi asosida, demak, qurilishi boshlangan edi bu markazni. Kecha ushbu markaz direktori rahbari Shoazim Munavarov BBC O'zbek bilan suhbatda uning maqsadini, o'sha ma'rifatli Islom degan g'oyani, tashabbusni, mazmun mohiyatini bizga tushuntirib berdi. O'zbekistondan kelayotgan, O'zbekistondan borayotgan yangiliklar, ehtimol juda ko'p yangiliklar, deylik, o'sha dollar kursining ko'tarilayotgani va boshqa o'sha shiddatli kundalik yangiliklar oqimida, demak, shovqinda qolib ketayotgan bo'lishi mumkin, ammo bu yangiliklarning ortida hayot davom etmoqda. Bir vaqtning o'zida O'zbekiston yangi 2019 yildagi sayyohlik mavsumiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Bugun bu yerda, xususan Xasti Imom majmuasida sayyohlar, demakki, har doimgidan ham ko'proq sayyohlarning oqimi, chunki aytganimizdek, O'zbekiston yangi sayyohlik, demakki, mavsumining ochilish arafasida turibdi. Ayni paytda bu mavsum arafasi, avgust oyi O'zbekistonda turli tuman anjumanlar, festivallar, tadbirlar oyi. Bugun bu yerda, kecha bu yerda boshlangan madaniy meros haftaligining tadbirlari kelayotgan kunlarda Termiz, Buxoro hamda Samarqandga ko'chadi. Xususan Samarqandda birinchi marta UNESCO shafeligida moddiy va nomoddiy boyliklarni asrashga bag'ishlangan xalqaro anjuman bo'lib o'tadi. Ushbu anjumanda ishtirok etish uchun prezident Shavkat Mirziyoyevning tashrifi bilan UNESCO bosh direktori, Birlashgan Millatlarning fan, ta'lim va madaniyat tashkiloti hisoblangan UNESCOning bosh direktori Odri Azule tashrif buyurishi kutilmoqda. U yerda Samarqand, Buxoro, Xiva, Shahrisabz singari O'zbekistonning qadimiy obidalar joylashgan tarixiy shaharlarning madaniy va tarixiy markazlarini muhofazasiga bag'ishlangan birinchi yirik xalqaro anjuman o'tishi kutilmoqda. Ayni paytda langar Qur'oni, katta langar Qur'oni haqida gapirarkan biz aytib o'tishimiz joiz, BBC O'zbek xizmati ushbu Qur'onning topilishi, ushbu Qur'on nusxasining topilishi, tadqiq qilinishiga bag'ishlangan yirik hujjatli filmni tasvirga olgan. O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda suratga olingan ushbu filmni, demak, kelayotgan kunlarda ham BBC O'zbekda va ham sevimli telekanal orqali tomosha qilishingiz mumkin. Bugun bu yerda namoyish etilayotgan Qur'on nusxalari, demak, ham mahalliy ziyoratchilar va ham xorijlik ziyoratchilar uchun shubhasiz, demak, misli ko'rilmagan bir madaniy voqea, yangilik. Agar siz Toshkentda bo'lsangiz yoki Samarqand, Buxoroda bo'lsangiz, demak, 2 kun avval boshlangan madaniy meros haftaligi doirasida o'tadigan tadbirlarni bepul tomosha qilish imkoniga ega bo'lishingiz mumkin. Ayni paytda bugun matbuotda prezident Shavkat Mirziyoyevning turizmni rivojlantirishga bag'ishlangan yangi qaror, yangi farmoni, demak, matni e'lon qilindi. Bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimovning izoh berishi, sharh berishi, bu farmon hozirgacha, demak, turizmni, O'zbekistonning turizm sanoatini hozirgacha misli ko'rilmagan darajaga ko'tarishi kutiladi. Demakki, bu majmualar bilan, butun bu qurilishlar, demak, obidalar, butun bu madaniy meros targ'iboti bilan O'zbekiston kelayotgan oylarda, kelayotgan yillarda, demak, mamlakatga ham xorijlik ekspertlarning nigohini va ham xorijlik sayyohlarning
nigohini qaratmoqchi, demak o'zining madaniy, ma'rifiy, islomiy o'tmishini, merosini dunyoga ko'z-ko'z qilishni maqsad qilgan. BBC O'zbek xizmatining kelayotgan kunlarda demak Samarqand, Buxoro va umuman O'zbekistondan tayyorlanadigan lavhalarni ijtimoiy tarmoqlarda va bbcuzbek.com da tomosha qiling, kuzatib boring.